Maşallah. Ya assalamu aleyküm. Otabey Güz kanalından hürmetli aboneçileri ve bizden Musafir Yüklerden güzeltip öğretken Akar ülkeler YouTube işi kozları ve çorba Sigir işi kozları. Daha olası bugün sizlerge Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qorakaltay mahallasamız 100%lik dehqon akamızda Gigat en kızığı akalar birincisiga bo'g'iz ekan. Mana shu akalar hali xunojin. Şu sotiladi, şunu yetibolaringizga ya qo'ldan kelgancha havola qilamiz. Narxlari necha pul? Telefon nomerlari hammasini aytib o'tamiz. Videomuz yoqsa ayamasdan bir donda like bosib qo'yasizlar va kanalimizni endigina ko'rayotgan kuklar bo'lsa, obuna bo'lib, qo'ng'iroq chaqini chalib qo'ysangiz, shunda biz kirgizib borayotgan videolarda har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar. Bugün 23 mart, haftaning shanba kuni 2024 yil. Qonunda kelar kutilmagan holatda videomizni boshladik. Yonidan ovozlarni qarang. Mana. Akalar, bemalol solishtirib olsalar ham bo'ladi, mana kattaligini qarang. Ana u katta sigir ham buni oldida kichkina bo'lib qolyapti. Hozir bu molxonada joyida sal boshqacharoq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Tashqariga olib chiqib yetalab ko'rsatamiz. Birinchi qoringa hurmatli akalar 8 oylik naq bo'g'oz. 8 oylik naq bo'g'oz ekan. Yilini qarang, mana. 8 oydan o'tgan. 8 oydan o'tibdi, hurmatli akalar. Yilini qarang, mana. Rossiyskiy poroda, hurmatli akalar. Orqani qarang, tikligini jonivor. Bo'yi telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadimmi? Mani o'zimni bo'yimga pichib aytayapman. 1.55 plus 1.60 ga yaqin akalar. Mana. Aka, tashqarda tishini ko'rsatamizmi yo osh yerda ko'rsatib olaylikmi? Tashqarda qiynov. Osh yerda bitta ko'rsatib beraylik. Isbot dalili bilan bo'lsin. Hech narsa qilmaydi aka. 4-chi kuragini endi buzdi deyshyapti akalarimiz, qani? Tek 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 jonivor, tek tur. Tek tek. Mana. Mana hurmat olmaz. Ko'rinda, bo'ldi, qo'yib yuboring. Kechroq qochgan ekanda, aka? Kechroq qochgan ekan, hurmat akalar. Yechingni tashqariga olib chiqamiz. Bir yurish turishini yorug'da ham ko'rsataylik. Novosat qaray, yoni kichkina bo'lib qolyapti, mana. Bay bay bay, sigirni qarang. Sigirmisan, sigir ekan. Anavrog'i xunojimmisan, xunojin ekan. Yur. Mana hurmatli obunachilar tashqariga olib chiqdik. Mana. Ozgina yetalaychi. Mana akalar sigir. Ho-ho-ho. O'ta gigant degan jonivor bor-u. Endi hurmatli akalar, suti bu yorilmagan tarvuzdek gap. Endi birinchisini tuqyapti akalar. 8 oydan o'tibdi. Ozgina kechroq qochgan ekan rossiyskiy poroda akalar. 8 oydan o'tgan xuddi xolasa. Mana ko'zkilarni qarang. Bu jonivorning kattaligidan yo'ni yo'lga cho'chasiz. Mana akalar, idishni qarang, idishni. Narxi necha pul endi? Iloji boricha yopishtirib, chiqadigan narxiga yopishtirib aytingchi. 32. Kami bor. Ozgina kami bor. 32 million so'm ozgina kami bor ekan. Hurmatli obunachilar, faqat yetilinchi. Bir yurishni ko'raylik jonivorni mana. Yeb ichida oyoq qo'lda hech nuqsoni yo'g'i. Hamma yo'g'i joyida, xudo xolasa mana. Chelga olib kirmang, qaytaring. Tek tek ut. Kel baqa. Bo'la, syomkasi. Mana hurmatli obunachilar. Narx 32 million so'm ozgina kami bor. Telefon nomerini aytib qo'ying. Telefon nomeringiz? Bak, aytib qo'ying nomeringizni. Yetib bo'lmasam siz. 93lik. 966. 966. 41 84. Manzil yana bir bor qaytarib o'tamiz. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qorakaltay mahallasida 100%lik dehqon akamizdakilar. Mana. Sigirni qarang, lekin bor-u. Sigiring bormi desa, cho'chimasdan bor deb aytadigan sigir ekan, bor-u.
Sütünü yendi birisi diye bulmuyor dakikalar. Yorulmayken tarvuzu yiyemedi. Birinci sütünü neyse verirdi. Allah'a emanet. Buldu, hop kırıyorum içeriye. Şikolatları var mı? Şaşlı orası dakikalar. Yok canım var şimdi, gitti.